Ahmet İsmailov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka. Barlaviylarni qanday ajratish mumkin debdilar. Barlavi, Biralvi, Birlavi turli xil nom bilan ataladi. O'sha Biral degan joyinda qishloqdan chiqqan Ahmad Rizoxon degan odam bo'lgan. Bu odamga Angliya yo'l bergan, juda ko'p katta ko'p kitoblarni yozgan, juda takfiriy bo'lgan, o'ziga ergashmagan hammani kofiriga, vahobiyga chiqarib kitoblarni yozgan. Ularni o'sha ruhlarni hozir bo'lishi to'g'risidagi gaplari, qabrdan panoh so'rash, qabrga qabrdan istionat olish gaplarda biroz g'ululari bor. Ilmiy asosdan ko'ra ko'proq shu narsalarga urg'u berishadi. Ularni qanday ajratish mumkin? O'sha ko'proq o'sha 3, 7, 20, 40 kabi marosimlarni dalillashga urinishligidan ham bilish mumkin. Qattan dalillaydi, hadis shariflarda yo'q. Jumhur ulamolarning gaplarida yo'q. Qaysidir qattandir olib, o'zlari ta'vil qilib, o'zlari tushunmaydi ko'pi. Mavzuni yaxshi bilmaydi. Arabiy matnni bilmaydi, dalolatni yaxshi tushunmaydi. Ustozlarimiz aytgan buni, azizlarimiz aytgan degan da'vo bilan uzoq chuqur kirib ketib qolishadi. Xizmat qilyapmiz deb o'ylaydi. Asli yaxshi insonlar, samimiy dinga xizmat qilaman degan odamlar, savob umidi degan odamlar, lekin noto'g'ri yo'naltirilgan odamlar. Ilm avvalo ilm bo'lish kerak. Islom ummati hech qachon o'zini shogirdini "meni aytganimdan chiqsang dindan chiqasan" demaydi. Bunaqa degan odam noto'g'ri bid'at gapni gapirayotgan bo'ladi. Islom ummati o'z shogirdiga Qur'on va sunnatni, salafi solihlarning tushunchasiga yo'llab qo'yadi va ertaga bu shogird ustozdan o'tib ketishligiga yo'l ochib beradi. Yo'q, menga shogirdsan, qo'limda 2 oy o'qigansan, tamom menikisan degan gap noto'g'ri. O'sha barlaviylik, biralviylik tushunchasini ko'proq targ'ib qiladiganlarda shunga o'xshagan narsalar bor. Boshqa hech kimda o'qimaysan, meni shogirdimsan, menga xizmat qilishing kerak, shunga o'xshagan tushunchalar. Aqidalari barlaviylik, biralviylik aqidasi Angliya pultika degan aqida, Angliyada juda xatarli tarzda shakllangan. Bir kunda 1 million odamni ko'chaga chiqarib namoyish qildira oladigan kuchga ega. Bir kunda 1 million odamni ko'chaga chiqara oladigan, janjal to'polon qila oladigan, davlatlarni to'ntarishlik uchun orqasidan pul tikib ustozinga ergashasan deb yo'naltiradigan toifa. Xavfli, davlat ma'nosida ham xavfli bular. E'tibor beravering, Angliya pul berayotgandan keyin, Angliya bularni moliyaviy dastaklayotgandan keyin orqasida siyosiy dastaklar bo'ladi. Ehtiyot bo'lish kerak. Kichkina mayda masaladan boshlashadi, butun boshli ummatning boshiga kulfatlar yog'dirishi mumkin.